Kvartira biznesi bilan shug'ullanadigan okalar, shu videoni oxirigacha ko'ringlar, sizlarga yaxshi taklifimiz bor. Ayni damda biz Yunusobod tumani 15-kvartalga yetib kelganmiz. Shu orqamdagi 8 qavatli novostroykani 7-chi va 8-chi qavatida 90 kvadrat metrli kvartiramizda sotiladi. Korobka holatida. Obzor qilib berishdan oldin lokatsiyaga aniqlik kiritsam, bu lokatsiyamizdagi mo'ljal Turkiston metrosi bo'ladi. Bu lokatsiyada 2 ta bog'cha va 1 ta maktab bor. Endi sizlar bilan birgalikda kvartiramizni ko'ramiz. Ketdi. Uyimizning ichki qismiga ham kirib oldik o'kalay. Kirishimiz bilan bizani kattagina hovlimizni kutib oladi. Bu yerga divanli zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Kirar ekanmiz o'ng tarafda kattagina mehmonxonamiz bo'ladi. Balkonni ham o'kalarimizni romla qilib o'ra beramiz deyishyapti. Yurib o'tar ekanmiz bu tomondan oshxonani ko'ramiz. Oshxonadan bitta romimiz bor tashqariga qaragan. Oshxonamizni oldida bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bo'ladi. Uyimizning to'g'risida bo'lsa bu tomonda bitta sanuzlimiz va bitta garderob qo'ysanglar bo'ladi yoki alohida qo'ysanglar ham bo'ladi. Va shuni oldida bo'lsa ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Eslatib o'taman, bu uy zani 85 ming dollar so'rashyapti. 90 kvadrat metrdan tashkil qiladi. Shu novostroykaning o'zida okalarimizda bir xonalisi ham bor ekan. Kelishiladigan joylar bo'ladi, telefon qo'yasiz.